Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daimen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hürmetli Müslümanlar, Allah Ta'ala sizden razı olsun. Amin ya Rabbil Alemin. Bugün benim mavzuyum, inşallah, cüda faydalı. Melik Selman kafir mi? Ve nema için şu mavzunu koydum. Yaxşı bir iştinler. Ben şu yakında şundayım. YouTube'ga subscribe yozdum ki Malik Salmanga Allah şifa bersin. Lekin bir xil kommentariyalarda shunaqa xatlarni o'qib men shokda qoldim, hayratda qoldim. Ya'ni shunday insonni kofirga chiqarishdi. Va bir xillar aytdiki, biz sizdan kutmavdik, sizda aqlingiz bormi? Bir xillar siz jazirada yashab bu odam yaxshi bilmasa kansiz deb. Subhanalloh. Hurmatli musulmonlar, hozirga aytadigan gapim xos o'shalarga. Men subshisani o'chirmayman. O'zlaring o'qib bilib olasizlar nimalar yozganini. Musulmon kishi bitta odamni kofirga chiqarish uchun unda ilm bo'lishi kerak. Ilm. Agar Saudiya Arabistonida ko'p joyda olimlar bor. Agar bitta olimdan so'rasangiz, yo'q savol bersangiz, shu odam kofirmi deb savol bersangiz, sizni javobingizni o'ylab turib, ilm bilan, aql bilan, Qur'ondan va hadisdan dalil keltirib, balki sizga fatvo berishi mumkin, hattoki qo'rqadi. Xatar, subhanalloh, xatar. Va hamma biladi. Hizbi tahrirlar, xavorijlar, shiyalar, sufilar, ahli sunna jamoatlar menga kelgan, mendan agar bilsalaring, men ahli sunna jamoatdanman. Hizbilardanmi biladi? Xavorijlardanmi biladi? Xavorijlar kim? Hammani kofirga chiqaradi. Malik Salman kofir, O'zbekistonda prezident kofir, Tojikistonda prezident kofir deydi. Auzubillah. Lekin mendan buni kutmanglar. Men kofir demayman. Men da'vat qilishim mumkin. Bu ishni qilmang, kofir bo'lib qolishingiz mumkin. Masalan qanday? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem etkiler ki namazdı taşaşlik kufr. Tarkı salatil kufr. Agar men namaz okup turup namazdı taşasam men kofir bo'lib qolishim mümkün. Lekin boshqa odamlarda kofir deyişlik sizlarga dalil kerak. Ve isbot bilan. Ben bilaman, ko'p axborlardan sizlar ko'p YouTube'lardan eshitgansizlar, o'zim ham eshitganman. Malik Salman kofir, ular oilaviy kofir, Oli Saudlar undaqa, undaqa. Buni arab tilidan o'zbek tiliga tarjima qilgan, yo'q bir xilda turk tilidan o'zbek tiliga. Xavorijlar ko'p va Saudiya Arabistoni dushmani ko'p. Shiyalar faqat dushmanlik qilib keladi. Bittasi yozdi, "Sani ko'zing ko'rmi, buni qaragan maniglarni nima qilgan?" deydi. Subhanalloh. Men buni bilmayman. Kim qanaqa kimga zulm qilgan bo'lsa, Alloh jazosini beradi. Yana Hadicha onamizning uyini buzib tashlab, saudiyaliklar katta gaz sensa qurib tashlagan, buni buzgan deb bu bir xil arab kanallari Saudiyaga dushmanlik qiladi. Shiyalar, ko'p shiyalar. O'shaning uchun hurmatli musulmonlar, ehtiyot bo'laylik. Meni kanalim xavorijlarni kanali emas. O xavorijlar uchun emas. Kim mendan xafa bo'lsa bo'lsin, men haqiqatda aytdim. Meni haqqim yo'q O'zbekiston prezidentini bu kofir deb, yo Tojikistonni, yo Turkmanistonni, avuz billa, o'zi xos fatvo bergan odamlar bor. Va hattoki Saudiya Arabistoni kim bilan aloqa qilsa, o'zlarini muftisidan so'raydi, alhamdulillah. Mana Malik Salman. Bular Saudiya Arabistonida xodimul haramayn sharifayn deydi. Saudiyada ikkita masjid bor, hamma biladi. Masjidul Haram va Masjid Nabaviy Sharif. Ikkita haramga xizmat qiluvchi podsholar edi. Bu podsholar Malik Fahid rahimalloh, Malik Abdulloh ibn Abdulaziz rahimalloh, Malik Salman ibn Abdulaziz hafizalloh. Bu podsholar Masjidul Haramga va Masjid Nabaviyga ko'p xizmat qilgan, subhanalloh. Va ko'p musulmonlarga xizmat qilgan, islom diniga
xizmat qilgan insonlardan bularni men kofir deya olmayman. Qanday namoz o'qiydigan odamni biz kofir deymiz? Agar shunday odamlarni kofir desak, u boshqa prezidentlarni men o'sha xulosa chiqarib oldim. Ular ham kofir ekanda, subhanalloh. Ishon uchun hurmatli musulmonlar, mendan xafa bo'lmanglar. Men sizlarga tushuntirib berdim. Amalik Salman, mashalloh, hafiz Qur'on, yo'qchidan Qur'onni yodlagan o kishi. Men videomda oxirida sizlarga Malik Salmanda Qur'on o'qiganini qo'yib beraman. Eshitinglar. Subhanalloh. Va yana dunyoda islom dini hozir faqat Saudiyada Qur'on va sunnatga amal qiladi. Qayerda hukm shariat bo'lsa, Qur'ondan va sunnatdan hukm qilishadi. Walhamdulillah. Va ko'p talaba ilmlar bor. Juda ham yaxshi biladi Saudiya Arabistonida. Bironta talaba ilm chiqib aytgan yo'q, "O, Malik Salman kofir deb. Malik Abdulloh kofir deb. Malik Salmandan keyinsiga uni o'g'li bo'ladi. Yaxshilikka bo'lsin. Biz duo qilaylik." Men namozdagi haqiqatni aytaman yana. Masjidil Haramda fatvo beruvchi sheyxlar bor. Men savol bergan edim. Sheyx dedi. Tojikistonda shunaqa ahvol dedi. Saqol qo'yish mumkin emas, hijob qo'yish mumkin emas. Menga nima dedi sheyx? Sen qayerdasan? Men Tojikistondanman. Hozir sen qayerdasan? Makkada, Masjidil Haramdamisan? Borib duo qilgin dedi. Duo qilgin dedi. Menga aytmadi-ku, bor. Da'vat qil. U kofir, bu kofir deb Masjidil Haramda duo qilgandi. Biz duo qilishimiz kerak. Ana shunday va sabr. Har bir inson o'zini podshosiga, vazirlariga duo qilish kerak. Duo qilaylik. Ana shunday hurmatli musulmonlar. Mana shu bir xillar Malik Salmanni kofir deyishdi. Mana endi masalarga aytaman. Sizda ilm bormi? 1. Sunnatga amal qilasizmi? 2. Qur'on yodlaganmisiz? 3. Ilmingiz bormi? 4. Qarindoshlaringiz hammasi namozxonmi? Qarindoshlaringiz hammasi hijobda yuradimi? Kimga yaxshilik qildingiz? Buni aytmay menga. Shu minuslaringiz bormi? Bironta qarindoshingiz dafn qilingan bo'lsa, marmar qo'yilgandir. Shu marmarni oldirib tashladingizmi? Bu harom va bid'at. Menam shunchaqam meni minuslarim ko'p. Lekin meni haqqim yo'q o'zimni minusimda plus qilmasdan turib bu kofir, san kofir deyishlikka. Ana shunday musulmonlar. Va yana Malik Fahd o'lganda Ibn Abdulaziz rahimalloh ko'p podsholar, ko'p podsholar, prezidentlar, kufr davlatli prezidentlar aytki shunday islom diniga xizmat qilgan inson dedi. Musulmonlarga xizmat qilgan inson sizlar qanday ko'masizlar dedi. Saudiya nima dedi? Biz Rasulullohimiz qanday dafn qilingan bo'lsa, shunday ko'mamiz dedi. Ular aytdi, nahotki shunday islom diniga xizmat qilgan insonni grobda, tobutda qo'yib, odamlarga aynan yo'q deyishdi. Ko'rdilaringmi? Malik Fahdni va boshqa podsholarni Makkadagi qabr qanday bo'lgan, qanaqa bo'lsa va Jannatul Baqidagi qabrlarda ko'rgansizlar, podsholarning ham qabri shunday. Bo'lmasam bularni kuchi yetadi. Tobutni tillodan yoki brilliantga qilgan, lekin biladiki harom. Podsho bo'lgani bilan qanaqa aqidada ketdi ular. Men sizlarga Malik Salmanni o'qigan Qur'onni qo'yib berman, eshitinglar. Va hatto agar ishonmasalaring arab tilida yozinglar, yozib qo'yman. Amalik Salman kayfa yaqra Qur'onil Karim. Eshitinglar, mashalloh ovozi juda ham chiroyli. Keyinsiga maslarga yana Saudiya Arabistonida poytaxti Riyozda Maqbaratul Ut bor. Podsholarning qabristoni bor. Shu qabristonni ham
qo'yib boraman. Ko'ringlar, podsholarni qabristonini. Shunaqa boy o'lib ketgan podsholar qabrlarini qaranglar. Subhanalloh. Siyosatli odam bo'lganmi? Ularni Alloh taolo hisob to'q. Alloh taolo hisob to'q qiladi, subhanalloh. Ana shuni men duo qilaman. Hamma prezidentlarga Alloh hidoyat qilsin. Yana bitta gapni aytib qo'yay. Prezidentlar balki yaxshidir, lekin atrofida kalamushlar bor. Kalamushlar bor, krisalar bor. Alloh ularni ham hidoyat qilsin. Ana shunday, men haqiqatda aytdim. O'lishimizdan oldin haqiqatni aytib ketishimiz kerak. Men hamma prezidentlarga duo qilaman. Alloh hidoyat qilsin, Alloh hidoyat qilsin. Hattoki Saudi Arabistonda Malik Salmandan keyin o'g'li bo'ladi, Valil Ahad. Hafizallohda. Uni ham Alloh taolo yaxshilikka, podsholikka umaqsin. Haqqimga duo qilinglar. Agar kim mendan xafa bo'lgan bo'lsa, masalaga haqiqatni aytdim. Balki bu mavzumdan keyin yana ham ko'proq odamlar meni yomon ko'rib qolishi mumkin. Subhanalloh. Haqqimga duo qilinglar. Alloh taolo kimda dardi bo'lsa, Alloh taolo dardiga shifo bersin va Alloh taolo sizlarni Makkaga chaqirsin, Baytiga chaqirsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li, xos musulmonlarga assalomu alaykum va rahmatulloh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ذاهب إلى عملي لشارع الخزان في الرياض، فتصادف مروري مع المرور بالقرب من مقبرة العود. أنا أعرف أن مقبرة العود هي مقبرة للعائلة الملكية السعودية، فدخلت وسألت مدفن الملك عبد الله رحمه الله، فكان هذا القبر قبر عادي سبحان الله على الطريقة الإسلامية من غير أي اسم ولا أي. هذا هو رقم 60، هذا مدفن الملك عبد الله سبحان الله، يجتمع في المقابر الكبير والصغير والأمير. لا إله إلا الله، نسأل الله حسن الختام. طبعا مرقمة هذا 60 قبل 59، رقم 37 هناك أعتقد الملك فهد رحمه الله أيضا. وسألت حارس ليس حارس العامل، حارس المقبرة قال لي رقم 60. عامل المقبرة قال لي بالأمس دفن الأمير طلال أبوه للوليد بن طلال في هذا القبر رقم 72. قال لي هذا آخر واحد أمس فين، هو فعلا توفي أمس. أنا وجدت على نشرة الأخبار هذا قبر الأمير طلال بن عبد العزيز، هذا هو رقم 73 على الحائط. قبور عادية جدا على الطريقة الإسلامية من غير أي بناء وغير أي يعني مظاهر، قبور عادية.